Assalomu alaykum ahli YouTube o'zbegim uylarini ashaddiy muxlislari kuzatib boruvchilar hammanglarni juma yomilam bilan yana bir bor tabriklayman. Xudo xolisa bugun mana Toshkent shahar Bektemir rayonida Zarturpoq mahallasida 8 sotli xonadon общий 8 ta xonasi ham bor ekan, kelishtirib вообще yer narxida berib yuborishayotgan ekan. Katta ko'chada ham iyi katta betonka xalqi yo'lidan shotgacha bir 100 metr zo'r lokatsiyadagi joy. Bozor hamma yo yaqin joy. Bog'cha, maktab hamma yog'i bor ekan. Hozir bir chekkadan ko'rsataman, narxini ham aytaman. Sizlar ham uy joylarni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, shunda telefonni ko'tarib, alo desangiz, komandamdan yetib borib, shunaqa reklama qilib beramiz. Barakalarni qochirmasdan maza qilib sotasizlar. Yuringlar, bir chekkadan ko'rsataman. Bismillahir rahmonir rahim. Qaranglar. Shunda kirganda fasadni o'zi 30 metr ekan. Obshiy 8 sotli. Nariyoda addenni darvozaxonaga joy qilganlar. Bu yerdan kiraverish bo'tdi tag'im. Ikkita uchastka qivorsa bo'lar ekan. Bemalol mana bu yerda 3ta xona yuringlar. Ko'rsatamiz. Shu yerdan bo'lib mana bu yerni addenni 3 sotli, bu yerni addenni 5 sotli qivorsa bo'ladi. Mani bilasizlar-ku biznesim, ishim, tirikchiligim shu bo'lgandan keyin sirasi kirib shunaqa narsalarni mo'jal qilaman. Misol uchun bo'tdi narxini hozir 170 ming dvatlar. Men ularga aytdim, bo'ladigan narx qancha aka, unaqa joy qo'rqitib ana qilmay odamlarni desam, bo'lishi 160 mingga berib yuboraman deyaptilar. Nimagaki bo'tlarda 1 sotli yer 20 mingga chiqib bo'lgan. Hujjat, kadastr, hamma yog'i zo'r. Hujjatlari yo'q joyi ham mana 10 mingdan sotib yotishdi. Qancha muammo bo'ladi. Hali Bektemir rayonga o'tmagan, zapretda turgan joylarni daj, o'shanga ehtiyot bo'linglar. Hamma yoni hujjatini tekshirib, notariusda pul sanaylar. Ko'pchilik pul sanab qo'yibdi-da, uje notariusgacha yetib bormayapti. O'shanga ham hamma shuni maslahat so'rasangiz, tekinga maslahat beraman sizlarga. Kelinglar, telefon nomerim tepada. Keling-chi, operator mana mana bu yerda 3ta xonaga uje mo'jallab qo'yilgan. Keling-chi, operator mana 4,5 metrga 4 metrli xona, ko'chaga qaragan romlari bilan. Addenni qani operator bu yoni ham yana tushib ketmay. Sekin mana bu yerda addenni 2ta xona balangina, bu yerda addenni 3 xona qilib qo'yibdilar. Pastda yana bir kuxnaga joy qilib qo'yganlar. Bu yoq tarafda 5ta. Sizlar oxirigacha ko'ringlar. Yana bemalol savdolashinglar, telefon qilinglar-da. Mana bunchaga berasizmi, mana bunaqaga berasizmi? Toshkent shahar Bektemir rayon bo't uje ancha qimmat bo'lib ketgan rayonlar uje. To'g'ri tushuninglar. Bu yoqda 5ta xonasi bor ekan. Hovlini qaranglar mana. Yana bemalol bo'tdi. 2ta 3ta uy qo'yarsanglar bo'ladi. Savdolashinglar, olinglar. Baraka qilinglar, ana 5ta xonani yana sizlarga abzor qilaman. Ko'ringlar, ko'pchiligingiz Cheriz bank beradimi, bermaydimi? Gaplashinglar, aloqaga chiqinglar mana. Tetski xona qilib qo'yilgan. 3,5 metrga 3 metrli xonasi bor ekan. Shunda kirganingizda mana choy ichadigan joy, bu yoni hozir vaqtincha kuxna qilib qo'yilibdi. Endi xona ko'p bo'lgandan keyin qilib qo'yaveriladi. Xohlasanglar bu kuxnalikcha qoldirsanglar ham bo'ladi yoki bitta xona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. To'g'ri kirsak kattagina zal 8 metrga bir 3,5 metr 4 metrli zal. Ko'chaga qaragan romlari bor. Gaplashinglar, 100 ming beraman, 120 ming beraman, 150 ming beraman deb baraka qilinglar. Gaplashaveringlar. Glavniysi bizda o'rtakashlar yo'q. Keling-chi operator mana 4,5 metrga 3 metr 3,5 metrlik spalni balangina balandligi ham bir 3 metrdan oshiq yaqinlarim bizib tashab 8 sotini olib 4 uchastka qivorsanglar ham zo'r bo'ladi. Shu videolarimni unga-munga tarqatib sizlar ham uy joyingizni sotmoqchimisizlar mana shu bolaga qilgin cho'tki qilib sotib beradi. O'rtakash emas, o'zining nomerini qo'yib qo'yib ustiga qo'yib sotuvchi emas. Yoki ustida protsent yuvchi emas. Bu halol. Boradi, arzimagan pulga uyini video qiladi, gapiradi. Kanallari bor ekan o'zini, sobstvenniy shaxsiy kanallari bor ekan, Instagram, YouTube, Telegram, hamma kanallarimiz bor. TikTokgacha bor o'zbekim uylar. Hamma yerda tarqatib beramiz. Qachongacha? Sotilgungacha. 10 kundan keyin olib tashlaymiz, 20 kundan keyin olib tashlaymiz, yo'q unaqa. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Ko'p gapirib yuborgan bo'lsam, ming bor uzr. Sağ olun.